Bir kun Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalom aytdilar: Allohning to'rtta katta farishtasi Jabroil alayhissalom, Mikoil alayhissalom, Isrofil alayhissalom va Azroil alayhissalomlar kelishdi. Jabroil alayhissalom menga aytdiki: "Yo Rasululloh, ummatingizdan kim sizga kunda 10 marta salovat aytsa, erta qiyomat kunida uni qo'lidan tutib, Sirot ko'prigidan qushlar kabi uchirib o'tkazaman" dedi. Mikoil alayhissalom aytdiki: "Ey Nabiyulloh, men unga Kavsar hovuzidan chanqog'i qolgunicha ichiraman." Isrofil alayhissalom aytdiki: "Ey Nabiyulloh, u qulning kechirilishi uchun boshimni sajdaga qo'yaman. Alloh taolo uni kechirmaguncha boshimni sajdadan ko'tarmayman" dedi. Azroil alayhissalom aytdilarki: "Sizga bir kunda 10 marta salovat aytganning ruhini payg'ambarlar kabi olaman." Buni eshitgan Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalom: "Bu qanday lutf, yo Rab, bu qanday ehson, Allohim" dedilar. Sizlar ham bu video orqali ko'p.